masjid atrofidan kvartira qilib yuribsizmi? 2 xonalik. Birinchi liniyada ikkinchi etaj. Teng bo'lib ana shunaqa yevro remonti bilan. Assalomu alaykum, Feraz agensiyaning obunachilari. Talablarga binoan Buxoro shahar Fayzobod masjid atrofida 8 etajga domimizning ikkinchi etajida yevro ta'mirda ta'mirlangan 2 tomonlama proyekt 2 xonalik kvartiramiz obzorga keldik. Kvartiramiz obzorini ko'rsatib o'tamiz. Obzor davomida qadrdonlarim sizlarga ma'lumotlarni yetkazamiz. Sizlar unga qadar bizga like va obuna bo'lishni unutmang. Hurmatli obunachalarim, eshikdan kirgan vaqtimiz ana perxosha qismimizni konfelja qilib qo'yganlar, xohlasangiz ana bu yerda perxosha shkaf qilsangiz ham bo'ladi. Mo'ysha aboylar bilan ta'mirlab qo'yganlar chiroyli qilib, patologlar natija patolog qilingan, chiroyligina lustra osilgan va perxoshkamizda turistga radiatorlar qo'yilgan. Qadrdonlarim, ana bu yerda bizani e'tibor beringlar, yuvinish xonamiz bilan hojatxonamiz bitta bo'lgan, patologgacha konfel qilib chiroyli qilib qo'yganlar. Unutasiz, Koko firmasi unutasiz va hojatxonamizda ham turistga radiatorlar qo'yilgan. Ana bu esa bizani kuxnimiz. Kuxnimiz ham chiroyli qilib remont qilib qo'yganlar. Kuxnimiz garnitur bo'lgandan keyin bu yoqqa konfelja qilib qo'yganlar. Iski sistemasi muammo yo'q, duh kontra katyor qo'yilgan. Bu yoq ham chiroyli qilib remont qilib, patologimizni plastikcha qilib, svetilniklar qo'yib, mo'ysha aboylar bilan ta'mirlab qo'yganlar. Eshigimizga e'tibor bering. Hozirgi zamonga eshiklar yaxshi high-tech eshikchalar qilingan va oyoq ostlarimiz hamma joy laminat qilib qo'ygan qadrdonlarim. Ana bu esa bizning yotoqxonamiz. Yotoqxonamizga qarang. Bu yerda atmosfera, qanday desam, shuna kechasi yotgan vaqtingiz bular fosforday yonib turadi. Chiroyli natija qilingan va chiroyligina lustra o'sib qo'yilgan. Trezorlarimiz aktoplast qilingan, turistki radiatorlar qo'yilgan qadrdonlarim. Hurmatli obunachalarim, bizning obzorimiz sizlarga ma'qul kelgansa like bosishni aytmang, Feraz agensiyada obuna bo'lishni unutmang. Bu obzorimizni imkon qadar do'stlaringizga tarqatib qo'yishlarini so'rab qolamiz. Ana bu esa bizning mehmonxonamiz, kattagina mehmonxona. Mehmonxona ham chotki mo'ysha aboylar bilan ta'mirlab qo'yganlar, chiroyligina lustra o'sib qo'yganlar va natija patolog qilib qo'yganlar. Bu yoqqa ham radiator qo'yilgan. Qarang. Mehmonxonamizda ikkita trezoramiz bor. Bu degani 1,5 tomonlama proyekt. Eshikni ochib qo'ysangiz, konser ham hijolat qadrdonlarim. Hurmatli obunachilarimiz, kvartiramiz narxini u yoq kelishib 40.900 deb baholayapmiz. Yana savdolashga zazochasi bor. Bizning obzorimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, pastga nomerlarimizni qo'yib o'tamiz. Bizda aloqada chiqqan qadrdonlarim. Feraz agensiyada obuna bo'lishni unutmang. Sog' qon teshang, shu kvartirani olib yashang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.